Assalomu alaykum, Amerika ovozini kuzatib borayotgan qadrli muxlislar. Xalqaro hayot dasturi okean ortidan o'z efirlarini davom ettiradi. Global maydonlarda e'tibor markazida turgan voqea hodisalar sharhi bilan men Dilshod Asadullayev. G'azoda urush boshlanganidan beri Livan hududidan Isroil shimoliga zarbalar berib kelayotgan Hizbulloh harakati pejerlarni portlatish yo'li bilan hujum uyushtirgan Isroildan o'ch olishga va'da bermoqda. Hizbulloh aloqa vositasi sifatida foydalanib kelgan pejerlar 17 sentyabr kuni Isroil uyushtirgan xila natijasida yoppasiga portladi. Bugun qurbonlar soni 12 kishiga yetdi. Halok bo'lganlardan biri 8 yoshli qiz ekani xabar qilinmoqda. Qariyb 3000 kishi yaralangan. Hizbulloh lideri Isroil razvedkasi mobil telefonlardagi muloqotni eshitib, yozib olishi ehtimolini inobatga olib, telefonlardan foydalanishni taqiqlagan edi. Ayrim manbalarga ko'ra, Hizbulloh bahor oylarida 5000 ta pagerga buyurtma bergan. Isroil razvedkasi pagerlarga ularni ishlab chiqarish jarayonida portlovchi moddalar joylashtirishga muvaffaq bo'lgani aytilmoqda. Pagerlar Tayvanning Gold Apollo kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgani xabar qilingan edi. Kompaniya vaziyatga oydinlik kiritib, o'z brendi nomi qo'yilgan pagerlar aslida Budapeshtdagi boshqa kompaniya tomonidan ishlab chiqarilganini ma'lum qildi. Bugun 18 sentyabr kuni Hizbulloh bergan bayonotda guruh Hamasni qo'llab-quvvatlashda davom etish ahdida qat'iy ekani, Isroil qilmishi uchun munosib jazolanishi bildirildi. Isroil tomoni pejerlarni portlatish operatsiyasi yuzasidan biror rasmiy bayonot bermadi. Hujum 17 sentyabr kuni Isroil hukumati G'azodagi urushning bosh maqsadlariga mamlakat shimolida Hizbullohga qarshi kurash missiyasini kiritgani va urush masshtablarini rasman kengaytirganini ma'lum qilganidan bir necha soat o'tib amalga oshirilgan. Eron davlat ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, mamlakatning Livandagi elchisi Mujtaba Omoniy ham pejerlar portlashi oqibatida jarohat olgan. Vashington Isroilning bu operatsiyasidan oldindan xabardor bo'lmagani, ayni damda ma'lumot to'plab, vaziyatni o'rganayotganini ma'lum qilgan. Mahalliy ma'muriyatlar Hizbullohning javob hujumidan himoyalanish uchun aholini imkon qadar tinch hududlarga evakuatsiya qilishga chaqirmoqda. AQSh davlat kotibi Antony Blinken G'azoda qariyb bir yil avval boshlangan urushga yakun yasash ilinjida 10-chi bor yaqin sharq safarida. Diplomat bu safar Isroilga bormaydi. Muzokaralar Misr poytaxtida kechmoqda. Blinkenning ta'kidlashicha, so'nggi 1,5 oy ichida sulh muzokaralarida progress qayd etilgan. Biroq yakuniy kelishuvga erishish uchun Isroil va Hamas vakillaridan siyosiy iroda talab qilinmoqda. 18 punktdan iborat sulh bitimining 15-tasi bo'yicha kelishuvga erishildi. Qolgan masalalarni hal qilish lozim, dedi Blinken Qohirada o'tgan matbuot anjumanida so'zlar ekan. Misr tashqi ishlar vaziri Badr Abdullatiyning ma'lum qilishicha, Hamas 27 iyul sanasida erishilgan bitim va unga 2 iyul sanasida kiritilgan tuzatishlar asosida sulhni imzolashga tayyor ekanini bildirgan. AQSh, Misr va Qatar vositachiligida bir necha oylardan beri samarasiz davom etayotgan muzokaralarda Isroil va Hamas vakillari kelishuvga erisha olmayapti. Xususan, urushdan keyin Isroil qurol kontrabandasining oldini olish maqsadida G'azo-Misr chegarasidagi koridorni nazorat qilishni istamoqda. Hamas esa urushdan keyin Isroil kuchlari sektorni to'liq tark etishini talab qilmoqda. AQSh bosh diplomati Qohirada Misr prezidenti va tashqi ishlar vaziri bilan muloqot qilar ekan, G'azoda urushni yakunlash, sektorda gumanitar vaziyatni yaxshilash va garovdagilarni ozod etish bo'yicha vositachi Misr va Qatar bilan yakdil pozitsiyada ekanini bildirgan. Muzokaralarda faol vositachilik qilayotgani va yaqin hamkorlik uchun Vashington nomidan Misrga minnatdorchilik izhor qilgan. Blinken sulh shartlarining qayta ko'rilib yangilangan versiyasi bilan Misrga borgani ma'lum. Biroq shartlar aynan qanday o'zgargani, ularni amalga oshirish grafigi oshkor qilinmagan. Vashington rasmiylari yangi takliflar yaqin kunlarda e'lon qilinishini aytmoqda. Biroq yakuniy sulhga erishish G'azo lagerlarida davom etayotgan portlashlar va Livanda pejerlarning yoppasiga portlatilishi ortidan o'ta qiyin kechishi mumkin.
Blinken 19 sentyabr kuni Qohiradan Parijga uchib ketadi. Fransiya, Italiya hamda Britaniya tashqi ishlar vazirlari bilan Yaqin Sharq va Ukrainadagi vaziyatni muhokama qiladi. Ayni masala Fransiya rahbari Emmanuel Macron bilan kechadigan muzokarada ham bosh mavzu bo'lishi kutilmoqda. Fransiyaning Kale porti yaqinidan panoh topgan sudanlik migrantlar Britaniya sohillariga yetib olish uchun payt poylamoqda. O'tgan hafta La-Manch bo'g'ozidan qayiqda o'tayotgan 8 migrant cho'kib ketgan. Anonim intervyu bergan migrant ortga qaytmasligini aytadi. Har bir migrant qo'rquv ichida. Jonimizni garovga qo'yib Britaniyaga o'tamiz. Boshqa chora yo'q, deydi u. There is no way, another way. Yil boshidan beri Fransiyadan Britaniyaga La-Manch bo'g'ozi orqali 22 mingdan ziyod migrant o'tgan. Ularning 800 dan ziyodi 14 sentyabr kuni Britaniya sohillariga yetib olgan. Britaniya bosh vaziri 16 sentyabr kuni Italiyaga safar uyushtirib, bu mamlakatning O'rta Yer dengizi orqali Afrikadan kelayotgan migrantlar oqimini qisqartirishga doir tajribasi bilan tanishdi. You've made remarkable progress working with Siz migratsiya marshrutlari bo'ylab joylashgan mamlakatlar bilan hamkorlik qilib, migratsiya manbalari va jinoiy guruhlarga qarshi samarali kurashdingiz. Italiya sohillariga kelayotgan migrantlar 2022 yildan beri 60%ga qisqardi, deydi Starmer. So I'm pleased that we're deepening our cooperation here. Italiya migrantlar oqimini to'xtatish maqsadida Liviya va Tunis bilan multimillion dollarlik bitimlar imzolagan. Huquq himoyachilari bu mamlakatlarni migrantlarga zulm qo'llayotganlikda ayblamoqda. Rim boshpana so'rayotgan minglab migrant murojaatini Albaniyada ko'rib chiqishga doir kelishuvga ham erishgan. Se funziona tutti come io credo funziona. Ishimiz samara bersa, migratsiya oqimini nazorat qilishning yangi uslubi tan olinadi, deydi Meloni. Tema dei flussi migratori. Ekspertlar Italiyani tanqid qilmoqda. Amnesty International has some deep concerns as to whether Italy is being Xalqaro amnistiya tashkiloti Italiya xalqaro huquqiy majburiyatlariga, o'z siyosatida inson huquqlariga doir majburiyatlariga amal qilmayotganiga doir xavotirda. Britaniya kabi mamlakatlarda boshpana taqdim etish tizimi munosib ishlaydi, murojaatlar tez va insoniy munosabat bilan ko'rib chiqiladi degan umiddamiz, deydi ekspert. Terrible situations in many cases. Britaniya 3 yil mobaynida Parijga Fransiya sohillarida nazoratni kuchaytirish uchun 600 million dollar to'ladi. Migrantlar oqimi esa o'sishda davom etmoqda. Starmer murojaati rad etilgan migrantlarni o'z vataniga qaytarish, kontrabandachi to'dalarga qarshi razvedka va politsiya xizmatini kuchaytirish ustida ishlashini bildirmoqda. Immigratsiya AQSh prezidentligiga nomzodlar debatida muhim mavzulardan bo'ldi. Demokrat Kamala Harris AQSh Meksika chegarasida migrantlar soni ortishiga doir savolga javob berishdan tiyildi. Respublikachi Donald Trump migrantlar jinoyatchiligiga doir asossiz bayonotlar berdi. Millions of people. Millionlab migrant kelgan. AQShdan boshqa har yerda jinoyatchilik qisqargan, dedi u. Tadqiqotlarga ko'ra, jinoyatchilik migrantlar emas, AQSh fuqarolari orasida urchigan. Biroq Tramp qayta saylansa, qattiq qo'l siyosat yuritishi, chegara devori qurilishini yakunlashini aytmoqda. AQSh tarixidagi eng yirik deportatsiyani amalga oshiraman, deydi u. Ekspertlarda savollar talay. What exactly are we talking about? Bu qanday amalga oshiriladi? Politsiya va immigratsiya xodimlari eshikma-eshik yurib, har bir shaxs hujjatini tekshirib chiqadimi, deydi ekspert. Harrisdan Biden prezidentligi davrida chegaradan noqonuniy kirib kelayotganlar soni ortishi sabablari so'ralganida, u Trampni immigratsiya siyosati islohotiga doir qonun loyihasiga to'siq qo'yishga uringanlikda aybladi. And let me say that the United States Congress AQSh Kongressi Senatning eng konservativ vakillari chegara xavfsizligiga doir qonun loyihasini ma'qulladi. Loyiha chegaraga qo'shimcha 1500 xodimni joylashtirishi mumkin edi, deydi Harris. Ekspertlarning izohlashicha, Kongress aralashuvisiz real islohot qilib bo'lmaydi. Neither one of them talked about the importance of Congress and I feel like Nomzodlar Kongressning ahamiyatiga to'xtalmadi. Ha, prezident ko'p narsani o'zgartira oladi, biroq uning vakolatlari cheklangan, deydi ekspert.
but there also are limits to what a president can do. Arizona shtatida so'zlar ekan, Harris prezident bo'lsa, immigratsiya bo'yicha qonunni imzolashini aytdi. We know our immigration system. Immigratsiya tizimi ishdan chiqqan. Uni qanday tuzatishni bilamiz. Chegara xavfsizligi va fuqarolik uchun munosib imkon beradigan islohot kerak, dedi Harris. Harris va Trump o'rtasida boshqa debat o'tkazilmaydi. Saylovchilar har ikki nomzodning immigratsiyaga doir tashabbuslarini yaqindan kuzatmoqda. Azizlar, bizni muntazam kuzatib borayotganingiz va dastaklaringiz uchun sizga Amerika ovozi jamoasi nomidan minnatdorchilik izhor etgan holda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Dasturimizga kirmagan ko'plab xabar va sharhlar bilan amerikaovozi.com sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda batafsil tanishib boring. Omon bo'ling. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSh poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom. Sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.